Danışmandan soruşdu. Men bütün insoniyatga yaxshilik qilgim kelyapti. Qanday qilib buni eplasam bo'ladi? Danışman aytibdiki, hech kimga zararing tegmasin. Shunda hammaga yaxshilik qilgan bo'lasan. Hammaga bitta-bitta siz o'zingiz yaxshilik qilib chiqa olmaysiz. Lekin hech kimga zararingiz tegmasa, mana shu hammaga yaxshilik qilganingiz bo'ladi. Zararlardan tiyilgan odam avvalo dunyoda o'zi foyda ko'radi. Vijdonan sokin bo'ladi. Va o'zi ham odamlardan zarar ko'rmaydi. Hazrat Navoiyning bir bayti bor. Pil bo'lsa agar hasming desanki zarar topmay. Bir pashshaga olamda yetkizma zarar har, yetkurma zarar hargiz. Pil bo'lsa agar hasming desanki zarar topmay. Bir pashshaga olamda yetkurma zarar hargiz. Odatda pil jismi katta bo'lgani bilan quloqiga pashsha kirib qolsa shundan azor topar ekan. Hazrat Navoiy aytayaptilarki, agar pildek bo'lib, baquvvat bo'lib, shunaqa juda katta odam bo'lsang ham zarar ko'rmay desang, pashshaga azor berma. Pil pashshani haydab unga azor bersa, u quloqiga kirib uni azoblaydi. Tashbih. Demak, inson zararlardan tiyilish bilan o'zini zararlardan omonda qiladi. Juda ko'p qo'ni-qo'shnichilik, qarindosh-urug'chilikda siz zarardan tiyilingda zarar to'xtaydi. Adi desa badi deb, menga o'qiganim deb siz unga zarar qaytaraversangiz, zarar kattayib boraveradi. Shunaqa bo'lib jahiliyat paytida ikkita odamdan boshlangan janjal qabilalar o'rtasida urushga aylanib ketardi. Zarardan tiyilish o'zingizga omonlik beradi. Eng asosiysi hadisga amal qilib zararlardan tiyilgan odamning oxiratiga hisobi oson bo'ladi inshaalloh. Chunki zarar ayniqsa birovning joniga, moliga zararning hisobi oxiratda qiyin bo'ladi. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam aytganlarki, qiyomat kuni Alloh subhanahu va taolo ibodatdan keyin birinchi so'raydigan narsasi qon haqqi deganlar. Ya'ni insonlarga yetkazilgan zararni haqqi. Va mahkama bo'ladi. Mahkamada ana o'sha zulmlar, zararlar muhokamasi bo'ladi. Hozir odamlarimiz birovlar haqqiga nihoyatda xotirjam bo'lib qoldi. Keyin bu zarar masalasi, mana birovga zarar yetkazish, birovga zulm masalalari bu hali aytganimizdek mizoj bilan o'lchanadigan narsa emas bu. Odamlarni mizojiga qo'ysangiz, million odamni o'ldirib qo'yib o'zini to'g'ri qildim deb turaveradi. O'zi bular odam bo'lmasdi deydi, nima desa deydi. Xalqning mulkini o'marib turib o'zini shunga haqdor deb bilishi mumkin. Yetimni haqqini yeb qo'yib turib amaki tog'alar yoki boshqasi ommaning mulkini yegan ham yetimni haqqini yegan bo'ladi. O'zini haqdor deb bilishi mumkin. Bularni muhokamasi qiyomatda bor hali. Hech bir shuni his qilishingiz qiyin. Juda bo'shashib ketdi. Birovning haqqini yeyish, birovga zarar keltirishni oqibati qiyomatda bor. Hisob kitobi. Hadisga amal qilgan odam inshaalloh zarardan o'zini tiyish bilan o'zining hisob kitobi uchun juda katta demak, yaxshi bir foyda keltirgan bo'ladi.